Gulirano Xoliqova Rishton tumanining Qayrag'och qishlog'idan. Oilada o'g'il farzand yo'qligidan traktor haydashni o'rganib olgan qishloq qizi dala yumushlarida otasiga yordam berib keladi. Fermer qiz Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutining bakalavr, keyin esa magistraturasida tahsil olgan. Qizim 10 ta o'g'ilning o'rnini bosadi, deydi traktorchining otasi Yo'lchibay aka. Gulirano'ning onasi Ozoda opa ham traktor boshqarishda qizidan qolishmaydi. Traktorga o'tirdim, barib xursand bo'lib ketaman yana traktorga o'tirsam, chunki eslayman, traktorni birinchi boshqarishni o'rgangan paytlarimni eslayman. 28 traktorimiz bo'lardi. Hozir ham bor. Hozir mana u traktorni boshqarib, unga o'tirsam, jichcha hali dangasaligim tutib qoladi. Chunki u traktor juda og'ir, qiynalib, o'shanda bo'lsa ham men hozir o'ylayman. Shundan yengil traktorlar bor ekan, sarlakan jonimni qiynab o'shanda o'rgangan ekanman deyman. Lekin men hozir o'sha traktorimiz borimdek ko'raman, eslayman yoshligimni. Chunki o'sha traktorni boshqarganimda bir ali mazza qilib o'rnashib, oyog'imni pedalga oxirigacha bosib, bir kuchim yetmasdi. Endi 14-13 yoshli qiz bolani traktorda qattiq rolini boshqarishga buni barib kuchi yetmaydi, qiynalardim. Uni ko'rib dadam, voy sizga nima zarur, qiynalyapsizchi, katta bo'lsangiz yangi traktorlar olamiz, o'rganib aldashga harakat qilardi. Yo'q, baribir ham injiqchilik qilardim. O'zi bu texnikaga qiziqishim juda ham kichkinaligimdan, o'sha maktabga ham chiqmasimdan eslayman, kichkina velosipedlar. Maktabga boraman, maktab o'qiyman, velosiped olib berasiz, velosipedda maktabga boraman dedim. Maktabni tugatdim. Shunaqa qilib traktor minaman dedim. Shu qiziqishlarim tufayli bilmayman, 2011-yil maktabni tamomlab, Qo'qon avtotransport kasb hunar kollejiga kirdim. Undan ham maqsad bitta, o'sha texnikani boshqarish, yana ham yaxshi o'rganaman u yerdan. O'qituvchilardan dedim, boshqarishga guvohnoma, prava olaman degan maqsadda o'sha yerga kirdim. Bitta mashinalarda ham mingan, mana gaz hadik, gaz berlayman deb katta mashinalar bor. Endi bakka kelgandan keyin uyalasiz, qishlarda minganman, nima maktabda mindirganmiz, o'rganganmiz. Qiziqish o'zimda bor, yoshligimdan shunaqaga qiziqqanman. Dalada ham nima o'rtog'imda dast traktorchi edi. Ozoda ehtiyot bo'lgina traktorda minib qo'ymasin deb bir xil bo'lar ekan. Minib qo'yardim. O'g'illarimda o'rnini bosadigan qizlarim bor. Xudoga shukr, hamma narsa qo'llardan keladi. Yigit kishini ishini ham qilishadi. O'g'lim yo'q deb xafa bo'lmayman. 10 ta o'g'ilni o'rnini bosadi. Qishloq xo'jalik texnikasini hammasini mukammal boshqara oladi. O'zi yerni o'zi haydaydi. O'zi ekadi, o'zi karchovka qiladi. Qishloq xo'jalik agrotexnikasida paxta, g'allada qanaqa texnikani kerak bo'lsa, o'sha texnikani shunday boshqara oladi. Men shunda faxrlanaman. Nimaga qizimni men qishloq xo'jaligida o'qitib, xavfsizlanmayman. Nimagaki, menga juda katta yordamchi bo'ldi. To'g'ri, men ham 1998-yildan beri shu yerda brigada boshlig'i bo'lib, 2005-yili fermerlikni tashkil qilgan bo'lsak, lekin men bunaqa natijalarga erishganim yo'q edi. Lekin qizim mana qishloq xo'jalik institutini, Andijon qishloq xo'jalik institutini bitirib kelib, mana magistraturasini bitirib kelib, mana 2016-yildan beri o'zi boshqaryapti. Ilm bilan yondashgani uchun qishloq xo'jalikda biz yuqori unumdorliklarga erishyapmiz. Ikkita qizim bor. Kattasi uncha texnikaga ish qo'zmadi. 4-chi sinfdan o'zimizda shaxsiy mashinani minib yurardi. Keyin dalaga keladi, endi bo'sh paytida dalaga menga choy olib keladi. Abit-pabit olib kelsa, albatta traktormi, u kamboyimmi, yer haydagan texnikami bitta minib keyin ketardi. Hozir mana mukammal hamma texnikani boshqarganligi uchun men fermer xo'jaligimda o'zim har qaysi ishni ustida turardim. Hozir qizimga o'zimdan ham ko'proq ishonaman. Qiz bolaga texnika berib bo'lmaydi, kichkina qizga nima keragi bor? Deganlar mana hozir aytadi, yig'lab mana oxiri bir mukammal traktorni ham boshqaradigan bo'lding deydi. O'zimda mexanizatorlarim bor. Bu mexanizatorni ishini qilmayman har doim ham, lekin baribir nimadir shu traktor minish xumori tutar ekanda, har zamonda mexanizatorimga aytaman, siz dam olib turing, men bir aynalay deyman. Bir dalalarni ichini aynalaman, qator orasiga ishlaydigan sezonlarda paxtalar qator orasiga ishlayman. Har bir inson hali o'zi qiziqib tanlagan kasbni, u qaysi kasb bo'lishidan qat'iy nazar, bu har qanday qarshiliklar bo'lsin, ishonchsizliklar bo'lsin, baribir
Men de balkim bir şuna narsa bo'lgandir. Ishonmaganlar uchun nimanidir isbotlashga harakat qilgandirman. Yo'q, qo'limdan keladi. Nima? Qiz bola degani bu o'g'il bolani qaysidir vazifasini bajara olmaydi degani emas-ku. Yo'q, qilaman. O'g'il bolalar traktor minyaptimi? Qo'limdan keladi, qilaman degan bir o'sha paytda shijoat bilan boshlaganman. Ko'pchilik savol berishadi. Traktor minish qiyin-ku, qanday boshqarasan? Hatto bug'doy o'rim paytida kombayn minib bug'doy o'rayotganlaringni ko'rdim. Qanday qilasan dedi. Men aytaman-da, shu yengil avtomashinani boshqarishdan ko'ra bu osonroq deyman. Juda yengil. Faqat buni tashqi ko'rinishi katta xolos. Boshqarish juda oson. Yana hamki o'zingiz xohlab boshqarganingizdan keyin uni hech qanaqa qiyinchilik ham nima bilmaydi. Keyin atrofdagi insonlarni menga bo'lgan haligi negativ fikri deymizmi, qiz bolaga nima qilar, nima keragi bor, nima texnika hayda, traktor minib, hamma o'zining ishini qilaversa bo'lmaydimi, boshqa kasb tanlasang bo'lmasmidi deydi. Deyishgan o'sha paytda, endi hozir yo'q, hozir unaqangi gapiradigan insonlar hali ham bordir, balki men bilmayman. Lekin bilaman, ishimni yaxshi ko'raman. Havas qiladi ko'pchilik turmushga chiqqanimga. Hali bir oy ham bo'lmadi. Yaqinda mana turmushga berdik. Endi baribir yana shu kelib shu qishloq xo'jaligida boshqaradi. Nimagaki texnikalarimizni, odamlarimizni hammasini mukammal endi 6 yildan beri o'zlari shu boshqarib kelyaptirdi. Endi mana turmushga berdik. Yana xudo xolasa kelib o'zi boshqaradi. Hamma yoqda texnikalar minib, o'zini shaxsiy mashinasi bor, jentira. Har kuni shahardan o'zlari kelib, hamma yoqda bir ko'rib, mukammal qilinadigan ishlarni a'zolariga tayinlab, hamma yoqda ko'rib, yana ketishadi. 7-yili Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutiga talabalikka qabul qilindim. U yerda bir yaxshi ta'lim oldim, ilmiy ishlar qilganim natijasida bakalavrda Beruniy nomidagi davlat stipendiyasining sohibasi bo'lib, o'sha o'zimni o'qishimga magistraturaga yo'llarim bemalol ochilib ketdi-da. Bakalavr diplomimni olib, sirasi magistraturaga topshirdim. Taqdir taqozo qilib, men o'tirgan xonama xonadonimiz Farg'ona shahrida joylashgan. Endi uyim Rishtonda, dalam Rishtonda. Yana mana texnikaning foydali tomoni, o'zimda yengil avtomashinam bor. O'zimcha mana shu fermer xo'jaligidan kelgan daromadlarga Jentra avtomashinasini olganman. Mana shu dalani ham xizmatini qiladi. Hozir uyimga borib kelishga ham bemalol ertalab kelaman. Ishimga tug'ilib o'sgan uyim, mana shu fermer xo'jaligimda yerlarini boshi dedi. Darvozamni ochib bunday qarasam, hamma dalalarim ko'rinar edi. Ko'rinmagan dalalarimga bitta dadam durbino berishgan. Sal teparoqqa, tomroqqa chiqib qarasangiz, u oxirgi dalalaringiz ham ko'rinadi dedi. Mana taqdir taqozo qilib, hozir 60-70 km'dan kelib ishlashga majbur bo'lyapman, lekin menga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi, chunki yarim soat 40 minutda men dalamga yetib kelaman, ishimni qilaman, hamma ishlar tugagandan keyin yana o'zimni uyimga borib, kelinlik vazifasini ham qilishga imkon qadar harakat qilyapman, ulguryapman. Qizim bilan faxrlanaman. O'g'lim yo'q deb afsuslanmayman. Nimagaki 5-6 o'g'li bor, fermerim, meni bitta qizimchalik boshqargan ishni boshqara olmagan fermerlar ham bor. Men o'shanchi qizim bilan faxrlanaman. Buni qishloq xo'jaligida o'qitib, men hech ham afsuslanmayman. Nima desa bo'ladi, dehqonchasiga endi qishloq xo'jaligida ishlagan xotin-qizlar baribir baquvvat, o'ziga yaxshi bo'ladi-da. Bari qishloq xo'jaligida bunda mehnat yotibdi-da. Tayyida mehnat yotibdi. Mehnat qilgandan keyin inson hamma vaqt baquvvat bo'ladi. Nima deydi, xursand bo'lgan tarafi, masalan, turmush o'rtog'im, u tarafdagi ayam, dadamlar bilishadi shunaqa texnika haydashimda, shunaqa katta bir fermer xo'jaligida rahbar bo'lib ishlashimda, faoliyatimda aksariyat erkaklar bilan ishlayman, ishchilarim erkaklar, mana erkak kishining ishini qilaman. Ba'zi o'zim savol berganman, o'sha yangi kelin bo'lib, xijolat bo'lmaysizmi yoki bo'lmasam sizga qandaydir noqulaylik yo'qmi? Turmush o'rtog'ingiz traktor haydab yurishi, hali o'rtoqlaringiz, qarindosh urug'lar gapirsa degan baribir savollar. Qo'rqoq oldim mushkildir, o'zim savol berib qo'yganman. Desam, men o'zimni xursand qilishgan yo'q. Men sizni kasbingizni ham, o'zingizni ham, qilayotgan ishingizni ham, atrofingizdagilarni ham hurmat qilaman. Qo'limdan kelgancha qo'llab-quvvatlayman degan javobni olganman. Men bundan juda ham xursandman. Men
hakikaten ishonch hosil qilganman. Bir otamdek yana bir yonimda, bir tarafimda otam, bir tarafimda turmush o'rtog'im meni qo'llab-quvvatlab turibdi. Og'ir kunlarimda yonimda turishibdi. Baribir bitta ayol kishi bo'lib, fizikki hamma narsaga ulgurishni iloji yo'q. Kelajakda Alloh nasib qilsa farzand ko'rsam, o'zimni kasbimga qiziqsa o'rgataman. Qiziqib, o'zi xohlasa texnikaga xohlasa yoki boshqa kasbga men hech qanday chunki meni tanlagan kasbimga ota-onam tomonidan hech qanday qarshichilik bo'lmagan. Bo'lmasa aytsa bo'lardi onam, qiz bolasan, nima qilasan? Bor, qiz bola qiladigan bir yangi sanoatda ishlan tanla deyish mumkin edi. Menga qarshichilik qilmadi, menga keng yo'l qo'yib berishdi. O'zim xohlagan kasbda mazza qilib ishlayapman. Ha, men nimaga farzandlarimni cheklashim kerak ekan? Ular qaysi kasb tanlasa, men albatta qo'llab-quvvatlayman.